اتلوا كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زلحجة أينين أن كندا قيس أمالر نقل جنفزل. ابن عباس رضي الله عنهما أيتدلر نبي صلى الله عليه وسلم هيج قيس كنلر دقي صالح أمال أشبو أن كندن Ya'ni Zulhijjaning avvaliga 10 kunida qilingan amallardan Alloh taologa suyukli emas deganlarida sahobalar hatto Alloh yo'lidagi jihad hammi deyishdi. Hatto Alloh yo'lidagi jihad ham faqatgina bir kishi moli yu joni bilan jihadga chiqsa va bulardan biror narsasiz qaytsa, ya'ni Alloh yo'lida moli va jonini qurbon qilsa, mana shu amal afzal dedilar. Imom Buxoriy va Termiziy rivoyatlari. Ushbu g'animat kunlarda Alloh taoloning zikrini ko'paytiring. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Alloh nazdida Zulhijjaning 10 kunidan ulug'roq kun yo'qdir. Hech qaysi amal ushbu 10 kunda qilingan amalchalik Alloh taologa suyukli emas. Bas, o'sha kunlarda tahlil, takbir va hamd ko'p aytinglar, dedilar. Imom Ahmad rivoyati. Subhanalloh deyishlik tasbihdir. Alhamdulillah deyishlik hamddir. La ilaha illalloh tahlildir. Allohu akbar esa takbirdir. Ushbu amallardan tashqari nafil roza tuting. Qodir bo'lsangiz sadaqa qiling. Nafil namozlarni ko'paytiring. Qur'on xatm qiling yoki qodir bo'lganingizcha undan o'qing. Ota-onangizga yaxshilik qiling, ularni holidan xabar oling. Birodarlaringizga ham yaxshilik qiling, miskin bevalarni oilasidan xabar oling. Gunohlaringizga tavba qiling va sahar vaqtida istig'for aytishni ko'paytiring. Arafa kunida esa albatta roza tuting. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: Arafa kuni tutilgan roza oldingi bir yillik va kelasi bir yillik gunohlarni o'chiradi deb umid qilaman, deganlar. Arafa kuni roza tutishga va boshqa solih amallarga avvalo ahli oilangizni va boshqalarni ham targ'ib qiling. Zero kim birovni bir yaxshilikka undab qo'ysa, unga o'sha yaxshilikni qilgancha ajr beriladi. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.